Bu kitobda siz ham o'qishingiz kerak. Buni ichida berilgan bitta hikoyani sizlarga aytib bermoqchiman. Xo'p, er-xotin bo'ladi va xotini doim dudlangan go'sht pishirganida ishtoqni tarelkasiga solayotganda bir chekkasidan kesib tashlab yuborar ekan va eri bu narsaga oydinlik kiritish maqsadida nimaga bunaqa qilishini so'rabdi. Xotini shunday javob beribdi: "Man buni anaqani bilmayman, oyim shunaqa qilardi." Ertasi kuni oyisi tashrif buyuribdi va oyisidan nimaga bunaqa qilishini so'rashibdi va oyisi "Man buni anaqani bilmayman, mani oyim shunaqa qilardi" deb javob beribdi. Xo'p, keyin bu narsani aniqlash maqsadida qari akasiga telefon qilib aytishibdi: "Buva, nimaga siz doim shunaqa ish qilardingiz?" deganda, buvisi aytibdiki, "Xo'p, chunki mani tovimga dudlangan go'sht sig'mas edi. Sig'dirish maqsadida yonidan kesib tashlab yuborardim" debdi. Mantiq qani?